Assalomu alaykum qadrli YouTube ishqibozlari, universal bozor uzunlik kuzatib turgan aziz va muhtaram qadrdonlar, barchangizga ro'za-i Ramazon oylari muborak bo'lsin deb yana o'sha issiqxonaga yetib keldik. Qulubnay issiqxonasiga do'stimizniki began emas. Hop, pishgan joyidan ham bir ko'rsatib qo'yaylik dedik. Qulubnaylar va nihoyat. Mana pişti, sotuvga çıktı. Xudo xolosa kechadan boshlab. Aytib o'tganmiz, hammasi tepada ma'lumotlar bor. 2,5 sotuvli issiqxona qancha sarfi bo'lgan, hammasini aytib o'tilgan. Mana xulmoylarimiz ko'rib turganingizdek. Oldi, xudo xolosa kecha sotilibdi. Siyomga qilmoqchi edik, kelolmay qoldik. Orasida mana sarimsoq piyozlar ham bor mana. Bosh barmoqdek keladi, katta katta bo'lib qo'ygan. Bu video qilishdan maqsad odamlarga ozgina motivatsiya deb qo'yadi. Zamonaviy tilda ko'rib, qissa hamma shunaqa bizda fikr. Xudo xolosa o'zimiz ham qilamiz. Ko'rasizlar, videoni like bosib qo'yasizlar. Savol javoblarga nomer qo'yib o'tib ketamiz. Telefonlashib nima qilish kerak, qachon so'rab surishtiraverasizlar. Mana pishgan joyidan ko'rsatib o'tib ketamiz. Ko'rib turibsizlar. Chiroyli holatda ochib qo'yilgan tepalari ikki tomon havoylanib turishligi uchun. Xo'p, shu kunlarda mana kecha 80 ming, 85 ming so'mdan kilosini sotishibdi. Mana azizlar. Salomat bo'lasizlar, videolarga like bosib qo'yasizlar. Mashinaqa issiqxona qurishlarni tavsiya qilamiz. Siyomga qilayotgan joyimiz Uchqo'rg'on tumani Qo'g'ay qishlog'i, ya'ni o'zimizni qishloq do'stimizni xonadonidan. Salomat bo'lasizlar, videolarga bitta-bitta mashinadan bosib qo'yasizlar.